Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalim kuzatuvchilari, kamina har doimgidek psixolog Jahongir yana xizmatingizda va navbatdagi video darslarimizni e'lon qilyapmiz, boshlayapmiz. Ancha payt bo'ldi, mana shunday formatdagi video darslarni e'tiboringizga havola etmagan edim. Allohga hamdlar bo'lsin, yana boshladik. Endi munosabatlar mavzusini birma-bir tahlil qilishda davom etamiz inshaalloh. E'tibor bering, oiladagi munosabatlarga bugun nigohimni, e'tiborimni qaratmoqchiman. Oiladagi munosabatlarning buzilishini asosiy ikkita omili haqida qisqa suhbat bo'ladi, lekin insightlarga boy bo'ladi. Undan oldin Telegram kanalimga ulanib qo'ying, chunki 3 kunlik marafon boshlayapmiz. U yerda jonli tarzda kaminadan bilimlarni olasiz. Telegram kanalim mana shu yerda yozilyapti. Psixolog Jahongir va izohlar qismida ham bemalol Telegram kanalimni topib olsangiz bo'ladi. Rahmat. Demak, oilaviy munosabatlarni dars ketishini birinchi bosqichi, birinchi belgisi bu befarqlik. Ha, ko'pchilik insonlar, ko'pchilik ayollar yoki erkaklar bizni darslarimizga kelishdan oldin o'zlarini hayotlaridagi muammoni gapirishadi. Ya'ni men turmush o'rtog'im bilan yaxshi munosabatda emasman. Turmush o'rtog'im menga e'tibor bermayapti. Menga befarq yoki ro'zg'orga umuman qaramayapti degan so'zlar bilan kelishadi. E'tibor bering. Turmush o'rtog'ingiz agarda uyda bo'la turib, masalan, uyni holatini bila turib, lekin mana shu ro'zg'ordagi kamchiliklarni bartaraf etish o'rniga do'stlari bilan choyxonada o'tiradigan, do'stlari bilan qandaydir yig'inlarga tinimsiz qatnaydigan u, lekin ro'zg'or tashvishlarini bo'yniga, zimmasiga olmaydigan bo'lsa, bu eng katta muammo. Bu oilaga nisbatan xiyonat hisoblanadi. Nimaga? Chunki o'zini qornini to'ydirib, oilasini g'amini yemaslik ham bu xiyonatni birinchi bosqichi hisoblanadi. Endi ikkinchisi, ayollar. Ayollar ham agarda uyda bo'la turib, turmush o'rtog'ingiz ishdan kelguniga qadar ovqat tayyorlab qo'ymasangiz, ovqatni vaqtida tayyorlamasdan, ko'chadan deylik, buyurtma qildirishga harakat qiladigan bo'lsangiz, bu ham oilani hamyoniga nisbatan xiyonat hisoblanadi. Nima uchun mana shu ikkita xiyonatni gapirib o'tyapman? Sababi katta xiyonatlar mana shunday kichik-kichik qadamlardan boshlanadi azizlar. Siz kichik-kichik mana shunday ishonchsizlikni, befarqlikni bir-biringizga namoyon qilishda davom etadigan bo'lsangiz, bu keyinchalik hissiy vulqonga aylanib ketadi. Hozir hissiy vulqon nima ekanligini ham tushuntirib o'taman. Shunday ekan, oilaviy hayotda bo'layotgan tashvishli jarayonlarni, muammoli vaziyatlarni siz yaxshilab e'tiborga olishingiz talab etiladi. Masalan, deylik, oilada turmush o'rtog'ingizni deylik, kiyimlarda qandaydir kamchiliklar bo'ladigan, kiyimlari toza yuvilmayotgan bo'lsa, bu ham xiyonat. Yoki siz ayolingizni holidan xabar olmasdan, ayolingizga befarq bo'lishingiz, uni o'z holiga tashlab qo'yishingiz, bu ham xiyonat. Ko'ryapsizmi? Aynan qars ikkita qo'ldan chiqadi. Shunday ekan, erkak ham, ayol ham o'z xato kamchiliklarini analiz qilib, tahlil qilib, oilaviy hayotni to'g'ri yo'naltirib yuborishi kerak. Tushunarlimi? Aksariyat hollarda biz oilaviy hayotda aybdorlar qidirishga o'rganib qolganmiz. Ya'ni mana bu ishga xotinim aybdor yoki mana bu vazifaga erim aybdor. Yo'q, aybdor qidirilmasligi kerak. O'rtada oilaviy hayot baxtli hayot shaklida, baxtli turmush shaklida niyat qilinib qurildimi? Demak, ikkita inson bir-biri bilan baxtli bo'lish uchun harakat qilishi lozim. Har kuni baxtni qidirishingiz lozim. Men baxtliman degan inson baxtsizlik sari qadam tashlaydi. Bilasizmi nega? Chunki u baxtli, hamma narsa yetarli. Lekin men 100% baxtliman desa, boya aytganimdek, yana takrorlayman, baxtsizlik sari qadam tashlaydi. Lekin men 10% baxtliman degan inson esa yanada ko'proq baxtli bo'lish uchun harakat qiladi. Xuddi shunday, hayotda kamchiliklar bor hammamizda, erkak u ayolda. Mana shu kamchiliklarga sabr, kechirim, kutish va kelishuv asosida yechim topsa bo'ladi. Shunday ekan, xiyonat kichik-kichik mana shunday qadamlardan boshlanadi. Shuni yaxshilab bilib oling. Endi ikkinchi oilaviy hayotni buzadigan jarayon hissiy vulqon. Hissiy vulqon degani nima degani? Siz mana filmlarda, kinolarda yoki hayotda vulqonlarni ko'rgansiz. Qaynab turadi, birdaniga otiladi. Birdaniga otiladi degani ma'lum bir fursatdan keyin birdaniga otiladi. Ma'lum bir fursat o'tgach vulqon otilishni boshlaydi. Xuddi shunday, bizni hayotimizda ham hissiy vulqon mavjud.
Turmush o'rtog'ingizdan xafa bo'ldingiz? Ketdi. Birinchi vulqonga tayyorgarlik. Sizga yomon gap gapirdi? Ketdi ikkinchi vulqon. Janjal bo'ldi, uchinchi vulqon. Mana shunday qilib ichki lavangizni to'ldirib borasiz va bir kun bas bir kun bu lava otilib chiqadi. Otilganda ham vayron qilib tashlaydi atrof muhitni. Shunday ekan azizlar, hissiy vulqonga berilmang. İçingizdagi hissiyotlarni iloji boricha chiqarib tashlashingiz lozim. Chiqarib tashlash qanday bo'ladi? Psixologik metodikalar bor, psixologik darsliklar bor. Bepulga turibdi, mayli pullik imkoningiz yo'q. Mana shu bepul darsliklarni oling va ichki hissiy zararli vulqoningizni, ichingizdagi lavani chiqarib tashlang. Chunki ichingizdagi lava bir kun emas, bir kun sizni ham vayron qiladi va atrofingizdagilarni ham hayotini ostin ustun qilib yuborishi mumkin. Shunday ekan, oilaviy hayotdagi muammoli jarayonlarning birinchi etapi kichik-kichik befarqliklar ekan. Kichik-kichik ishonchsizliklar ekan. Biz nima qilamiz? Ishonishni boshlashimiz kerak bir-birimizga oilaviy hayotda. Ikkinchidan bo'ladigan bo'lsa, befarqliklarni yo'qoting. Uchinchidan kuta ko'rmang. Siz agar kutishda davom etadigan bo'lsangiz, harakat bo'lmaydi. Chunki siz tashqaridan kutyapsiz. Chunki siz turmush o'rtog'ingizdan kutyapsiz undan harakatni. Lekin birinchi harakat sizdan bo'lsin. Agarda birinchi harakat sizdan bo'ladigan bo'lsa, albatta bunda ajoyib bo'ladi-da. Ya'ni kutib o'zingizni xafa qilib o'tirmaysiz-da, birinchi harakatlarni berasiz. Mayli javob berilmaydi turmush o'rtoq tomonidan, lekin sekin-sekin-sekin adaptatsiya jarayonlari boshlanadi. Hozircha mana shu yangiliklar, mana shu bilimlarni sizga berdim. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Iloji boricha keyin Telegram kanalimga tez ulanib qo'ying. Sababi marafon boshlanyapti. Bundan ham ajoyib, bundan ham kuchli ma'lumotlar va ajoyib bepul kitoblarimni qabul qilib olasiz. Tezroq ulaning. Sizga foydali bilimlarni berishni xohlayapman. Marafonda ko'rishguncha siz bilan Kamina, sevimli psixologingiz, psixolog Jahongir. Keyingi efirlarda ko'rishguncha omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Salomat bo'ling.